Keta olmaysan. Hozir ishdan keta olmaysan. Nimaga? Nega ishdan keta olmayman? Chunki ketishingga yo'l qo'ymayman. Bir gapni yaxshilab tushunib oling, janob Arvi. Siz pullaringiz bilan fond birjasini nazorat qilishingiz mumkin, lekin hayotimni emas. Xodimlaringizga buyruq berishingiz mumkin, ammo menga emas. Chunki men hoziroq bu ishdan ketaman. Menga hukmingni o'tkazishga urinma. Gapimni eshit, ishoni. Ranvir, qo'limni qo'y bor. Qo'lim og'riyapti, qo'y bor. Muammoing nimada bilasanmi, ishoni? Sen juda qaysarsan. Hech kimni gapini eshitmaysan. Seni foydangni ko'zlab gapirishsa ham. Og'rityapsan. Qulog'ingdan emas, qo'lingdan ushlaganimga shukr qil. Ranvir.